Nishi bilan yurtimizdagi har bir masjidlarda taroveh namozlarini o'qish boshlanadi. Mana shu vaqtda Milliy gvardiya va ichki ishlar xodimlari xavfsizlikni ta'minlash hamda masjidlar atrofidagi tirbandliklarni oldini olish maqsadida xizmat qilishadi. Hozir esa biz poytaxtimizdagi masjidlarda jamoat tartibini saqlash uchun xizmat qilayotgan organ xodimlari haqida gapirmoqchimiz. Hamkasbimiz Davudxon G'ulomjonov batafsil so'z yuritadi. Barchamizga ma'lumki, yurtimizga Ramazon oyi kirib kelishi bilan barcha masjidlarda taroveh namozlari boshlanadi. Shu vaqtda namozga keluvchilar soni anchagina ortadi. Buning natijasida masjidlar atrofida avtomobillar bilan bog'liq bo'lgan tirbandliklar yuzaga keladi. Odam gavjum joylarda esa xavfsizlik bilan bog'liq holatlar ham bo'lishi mumkin. Shu bois ham ichki ishlar va Milliy gvardiya hamda boshqa bir qator tegishli tashkilot xodimlari tomonidan xavfsizlik choralari kuchaytirilmoqda. Yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan esa yo'llardagi tirbandliklar oldini olinadi. Yurtimizga muborak Ramazon oyi kirib kelganligi munosabati bilan ayni damda ichki ishlar organlari xodimlari va boshqa sohaviy xizmatlar tomonidan masjidlarda taroveh namozlari o'qilish vaqtlarida xavfsizlikni ta'minlash maqsadida bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan masjidlarda fuqarolarning xavfsiz kelib ketishlarini ta'minlash maqsadida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ayrim ko'chalarda harakatlar cheklanmoqda. Albatta ushbu olib borilayotgan ishlarning zamirida o'sha fuqarolarimizning masjidlarga xavfsiz kelib ketishlari va o'sha namoz vaqtlarida tirbandliklarni oldini olishdir. Bugungi kunda yurtimizdagi barcha masjidlar atrofida fuqarolarning xavfsizligi to'liq ta'minlanib, jamoat tartibi buzilishi va favqulodda holatlar sodir etilishiga yo'l qo'ymaslik nazoratga olingan. Barcha jome masjidlarda xavfsizlikni ta'minlash uchun tik turib xizmat qilayotgan xalq qahramonlar haqqiga taroveh namozlari so'ngida duolar qilinmoqda. Ichki ishlar xodimlari, boshqa barcha xodimlarni barcha jomelarga namozdan avval kelib tashqaridagi xavfsizlik ma'nosida xizmatlari o'ta buyukdir. Mana Ka'batullohga qarasangiz, Ka'batullohda o'sha imom xatib turgan joyda atrofida mushablar bor, ya'ni palestina deydi ular. Farz ibodat boshlansa ham ular turishadi. Xavfsizlik ma'nosida. Bu shariatda bor narsa. Shu maqsadda xalqimiz juda bundan mamnun. Shunday ekan, favqulodda vazirliklar bormi, ichki ishlar bormi, albatta hammalarini xizmat o'ta buyukdir. Alloh ularni ham xizmatiga doim yordam bersin, madadkor bo'lsin. Yurtdoshlarimiz ham taroveh namozlariga kelgan vaqtlarda qoidalarga amal qilib, avtomobillarni yo'l bo'ylariga qo'yishmasa maqsadga muvofiq bo'lar edi nazarimizda. Davudxon G'ulomjonov, Shahzod Karimov, Shahnoza Karimova, Ovoz informatsion dastur uchun Toshkent.